endi hozir bitta narsada hali ko'pchilik bitta pasport bilan kirib olasan deydi. Hozir bizga aka oylik ish haqi kerak bo'ladimi yoki bo'lmasam oylik ish haqimiz bo'lmasa ham bitta haliga yo o'qituvchi yoki bo'lmasam bitta joyda davlat ishida ishlamasak ham bo'laveradimi? Siz biznesmen bo'lishingizdan qat'iy nazar, masalan dehqonchi bo'lasizmi, uni farqi yo'q. Do'stlar, bitta dona pasport bilan qulaylik. Bitta pasport bilan xudo xolasa, oldindan asha Damazga 32 million so'm atrofida plus bo'lsa, u pensioner bormi, yo'qmi, yo ish haqi ishlaydigan odam bormi, yo'qmi, oy-moy to'lashga aqlingiz yetsa, do'stlar, 18 yoshdan 60 yoshgacha beradi. Ha, 18 yoshdan 60 yoshgacha bemalol kelib, do'stlar, xudo xolasa, mashinalarni olib, i aka, yana bitta narsa nima, Damaz oladigan bo'lsak, u oldindan asha aytilgan 32 millionni beradigan bo'lsak, qanchadan olamiz Damazni? Xudo xolasa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Omadli kanalini omadli insonlari, vatandoshlar, avtokredit bo'yicha sizlarga ma'lumotlar beraman deganmidim, inshaalloh nasib qilsa mana do'stlar. Xo'p, Andijondagi avtoservisga kirib keldik, xudo xolasa. O'tgan safar bu yerdan sizlarga taqdim etganmiz mashinalar. Endi do'stlar, faqatgina 12.7% bu nima o'zi? Qanday oldingi to'lov va necha yilga? Qanday savol so'roq savollarni imkon qadar do'stlar, hozir sizlarga mutaxassisimiz ichkarida ekan, batafsil ma'lumotlar taqdim etamiz. Albatta do'stlar, kanalimizga obuna bo'ling. Xo'p, do'stlaringizga podlista qilinglar, chunki bu do'stlar 2021 yil 16 sentyabrda do'stlar bo'layotgan eng so'nggi avtokredit bo'yicha do'stlar yangiliklar. Albatta do'stlar, videoni boshlashdan oldin bittadan like bosib eslangdan chiqmasin. Bo'lmasam videorolikimizni boshladik. Xo'p, qadrli obunachilar, mana xudo xolasa mutaxassisimizni oldiga kirib ham oldik. Endi do'stlar, mana batafsil ma'lumotlarni imkon qadar akamizdan so'rab boraveramiz. Assalomu alaykum. Aka, salomatmisiz? Aka, o'tgan safar biz bu yerdan bitta chiroyli qilib syomkalar qildik, mashinada narxlarni taqdim etdik. Lekin bizda bitta savol javobsiz o'tib qoldi desak bo'laveradi. Mana shu 12.7% li avtokredit bo'yicha bizga aka to'liq va aniq ma'lumot. Qiyoq qishloqchasiga tushuntiring aka bizga, yo shaharchasiga tushuntiring. Shtoba aka, biz tushunaylikda mana shu narsani. Bizni hozir aka ko'rib turgan dani momentda oy-moy naqd pul olayotgan odamlar bor. Shu oy-moy bemalol uzoraman deb turganlar bor. Shuning uchun aka bizga birinchi bo'lib shu Damazdan boshlashdik. Damazga aka oldindan qancha to'lov qilishimiz kerak va necha yilga berasiz? I oy-moyga qanchadan to'g'ri keladi? Shunaqa ma'lumotlarda aka chiroyli qilib bizga tushuntirib berasiz. Damazingizni boshlang'ich to'lovi, o'zi tan narxi, Damazni tan narxi 78 million 283 ming so'm. Ha, 78 million 283 ming so'm. Aka, agar malol kelmasa shuni dollarga bunday chaqishni imkoniyati bormi? Hoy, bir 7300 dollar atrofida to'g'ri keladi, to'g'rimi? 7300 lik yaqin. Ashda do'stlar, endi bu aniq emas, endi bu ham bitta fakt desa bo'laveradi, 7300 dollar atrofida. O'tgan safar u narxlarni aytding, uni dollarda qancha bo'ladi, shunisini ham so'ramaysanmi, deyishib to'g'ri kommentariyada yozganlar bor. Shuning uchun so'rab qo'ymasak bo'lmaydi. Do'stlar, shetiga bitta like bosing, sizlardan chiqmasin. Xo'p, boshlang'ich to'lovingiz Damazniki 31 million 465 ming so'm. Bu degani 31 million 465 mingning ichida 3 yillik strahovka, hamma xizmatlaringiz o'shaning ichiga kirib ketadi. Bu degani mashina chiqqanidan keyin bitta dona nomer taqishga pul ishlatasiz. 600 ming so'm masalan deylik. Nomeringiz bo'lsa 600 ming so'm pul ishlatasiz. Keyin oy-moy tushadigani 2 million 671 mingdan boshlanadi. Yo yo, aka, shoshilmang. Hozir do'stlar, qaranglar, 31 million 600 ming so'm dedingizmi? 31 million 465 ming so'm. 31 million 465 ming so'm to'lasak do'stlar, keyin mashina chiqadigan bo'lsa, nomerda qadagani pul ishlatamiz ekan xolos. Mashina bizning nomimizda bo'lmaydi, lekingina. Yo'q, sizning nomingizda bo'ladi. Ha, bizning nomimizda bo'ladi. Bank tomonlama faqat taqiqqa qo'yiladi. Ha, do'stlar, bank tomonlama, lekin oldi mashina sotishga mumkin emas, to'g'rimi? Uda shunaqa narsalar. Faqat o'zingiz uni do'stlar, ashu oy-moy uzib borishingiz uchun. Xo'p, aka, endi oy-moyga qanchadan to'g'ri keladi? Keyin 2 671 mingdan boshlanadi birinchi oy. 2 671 ming so'mdan boshlanadi birinchi oy, xo'p. Keyin oyiga 40 mingdan kamayib borganda diferensial hisobiga 1 553 ming so'mgacha tugab boradi. Hozir biz hozir necha yillik, 3 yillikda aytyapmizmi? Do'stlar, 36 oyga, oyiga 40 ming so'mdan ashu birinchi sena, do'stlar, birinchi boshqa to'lov pastga qarab boraverar ekan. Bir xil senada emas. Endi shunisini ham e'tiborga olib qo'yinglar. Pastga qarab tushyapti. Mana boshqa banklarni bilamiz, bir xil stavkada turadi. 5 yilga desiz 5 yil, 1 yilga desiz 1 yilda. To'g'rimi aka? Hozir bu avtosalonda o'zini do'stlar, avtokrediti, brandaligi xususi yoki bo'lmasam boshqa emasda, avtosalon o'zi 12.7% lik qilib, bu yillikmi aka bu? Yillik aylanmasi 12.7%. Ha, do'stlar, ana yillik aylanmasi 12.7% lik. Xo'p, aka, endi shunda bizda o'sha 78 million 283 ming so'm deganimiz Damazimiz. 3 yilga aka bizga endi
qancha summa atrofida aylanadi? Premyer. Obshiy summada 107 millionga aylanadi. Ha, do'stlar, 107 million so'mga 3 yilga aylanishi mumkin deyapti akamiz. Qolgan do'stlar yana ma'lumotlarni, nomerlarni qo'yamiz ekranlaringizda. Sizlar telefon qilib yana batafsil ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin. Biz imkon qadar sizlarga aniqroqlarni taqdim etamiz do'stlar. Shuning uchun kommentariyada yana fikrlaringiz qoldirsalaring, bundan keyin ham yana bitta sizlarga syomka qilib taqdim etishimiz mumkin. Xo'p, aka endi Sparklar haqida ham bir ma'lumot bersangiz. Spark, xo'p. Boshlanish to'lovingiz 37 million 853 ming so'm. Sparkka 37 million do'stlar, qancha dedingiz? 853 ming so'm. 853 ming so'm oldindan to'lov bor. Yana bu ham 36 oyga 3 yilga avtokreditga chiqaveradi, xudo xolasa. Ana do'stlar, 36 million 37 million 37 million, past 38 million bilan do'stlar, 3 yilga avtokredit avtosalondan chiqaverar ekan Spark avtomobilimiz. Kobaltlarchaki. Kobalt. Hozir bir man. Kobalt boshlanish to'lovingiz 45 million 641 ming so'm. 45 million 645 ming so'm Kobaltga. Aka endi Kobalt nechinchi pozitsiyasi? Bu oxirgi pozitsiya, chunki 1-chi pozitsiya avtomat. Ha, chunki mexanikaga shartnoma yo'q. Hammasini avtomat korobkasi chiqadi. Bitta Gentra'da 1-chi pozitsiyaniki bor, 115 million 465 ming so'm turadigan. Ha, 607 ming so'm turadigan. Ha. Do'stlar, Sparkimizdan avtomat korobkasi chiqadi, Sparkda ham. Ha, to'g'ri. Ha, do'stlar, Spark ham 3-chi pozitsiya yoki 4-chi pozitsiya avtomat korobkada, Kobalt ham do'stlar, avtomat korobkada. Bularni oylik to'lovini через bank to'lov olsa bo'ladi. Через bank. Aka, endi hozir bitta narsada, hali ko'pchilik bitta pasport bilan kirib olasan deydi. Hozir bizga aka oylik ish haqi kerak bo'ladimi yoki yo'masam oylik ish haqimiz bo'lmasa ham bitta haliga yo o'qituvchi yoki yo'masam bitta joyda davlat ishida ishlamasak ham bo'laveradimi? Siz biznesmen bo'lishingizdan qat'iy nazar, masalan, dehqonchi bo'lasizmi, uni farqi yo'q. Do'stlar, bitta dona pasport olsa, ana qulaylik. Bitta pasport bilan xudo xolasa, oldindan asha Damazga 32 million so'm atrofida plus bo'lsa, u pensioner bormi, yo'qmi, yo ish haqi ishlaydigan odam bormi, yo'qmi, oy-moy to'lashga aqlingiz yetsa, do'stlar, 18 yoshdan 60 yoshgacha beradi. Ha, 18 yoshdan 60 yoshgacha bemalol kelib, do'stlar, xudo xolasa, mashinalarni olib, aka, yana bitta narsa, mana Damaz oladigan bo'lsak, u oldindan asha aytilgan 32 millionni beradigan bo'lsak, qanchadan olamiz Damazni? Xudo xolasa, Damaz noyabr oyiga shartnoma berilyapti. 2020 1 noyabrga. Lekin mana uje mana ikkita klientimni mashinasi chiqdi. Bir oyda olib chiqib ketdi mashinani. Ashi anu sizlarni mashinalarni egasiga topshirayotganda haliginaqa video olasizlarmi, emaslarmi? Ha, video olamiz. Qaysi kanal sizlarga? Telegrammi, Instagrammi? Men saytni nomini aytaman. Ha, do'stlar, ssilkasini qoldirib qo'yamiz. Ashi pastda qoldirib qo'yamiz. Kirsalaring, odamlar olayotganlarini sizlarga haligi kilishlarni taqdim etayotganlarni taqdim etadi. Ko'rasizlar, sizlar ham obuna bo'lasizlar. Qolgan ma'lumotlar aka, endi Gentra'ga o'tadigan bo'lsak. Gentra'ga o'tadigan bo'lsak, 3-chi pozitsiya yoki 1-chi pozitsiyasi qaysi birisi? Xo'p, aka, hozir danni momentda qora rangda 3-chi pozitsiya elegantlar to'g'risi unday yaxshi bo'lyapti-ku, lekin bunda dehqonbobroq yo'lidan bo'lsak, 1-chi pozitsiyadan boshlasak bo'laveradi. Xo'p, 1-chi pozitsiya boshlanish to'lovingiz 45 million 346 ming so'm. Pasti Kobalt ki bilan pasti bir xil. Na, bir xil pasti-ya. Do'stlar, 45 million 46 million atrofida oldindan naqd plus bo'ladigan bo'lsa, bitta nomer qadingiz xolos do'stlar. Qolgani oy-moy bankga to'lab borilaveradi. Aka, yana bitta narsada, mana shu bitta qo'rqitadigan narsasi bor-da bankda. Agar mana bugun 16-mi, 16 sentyabr men bank pulini to'lashim kerak edi deb bugunga eplamadik-ku, lekin ertaga ertalabga bo'ladigan bo'lsa qanday bo'ladi aka buni sharoiti? Unda hech narsa qilmaydi. Ertaga ertalab masalan bir kun o'tadigan bo'lsa hech narsa qilmaydi. Do'stlar, bir kunga xudo xolasa qo'qaydigan, haliginaqa katta foiz qo'shilib ketadigan xavfli narsasi yo'q ekan. Bir kunga xudo xolasa bexijolat deyapti. Ertasi kunga. Lekin agar cho'zilib ketadigan bo'lsa, agar masalan, deylik, har bir kuniga o'zi, har bir kuniga masalan 50 million qarzingiz bor. Ha, hop. 50 million so'm qarzimiz bor deylik. Hop, 3 yillik. O'shanga 5 ming so'm beras. Har kuningizga. Ha, do'stlar, uni qaranglar. Agar 50 million so'm 3 yilga siz bankdan mashinani olgan bo'lsangiz, bir kun bugun to'lalmayapsizmi? 5 ming so'm pul qo'shilar ekan. Ana, aka, real, ha, xudo xolasa, do'stlar. Endi avtosalondan jivoy oldim. Real video qilyapmiz, to'g'ri tushunasizlar albatta. Yana do'stlaringizga podlistlar qilishlaringiz esingizdan chiqmasin, eslaringizdan chiqmasin. Sababi, do'stlar, bu bunaqa ma'lumotni do'stlar hamma ham hali taqdim etgan yo'q. Shuning uchun do'stlaringizga podlistlar qilib bittadan like bosish esingizdan chiqmasin. Aka, endi hozirdan momentda mana Labula haqida ham bir ma'lumot bera olasizmi? Labularni ham u avtokredit qilib olishimiz mumkin. Xo'p,
Labo 79 milyon, brizi 98 milyon, tan narxi bu. 79 milyon, pas 80 milyon ekan da. Ha, pas 80 milyon. Do'stlar, Labo avtomobilimiz da O'zbekistonda varianti degisi 2021 da endi. Ha, 90 milyon so'm atrofida ekan. Ha, 80 milyon so'm atrofida ekan. 79 milyon qancha ham ekan? Xo'p, aka, bunga oldindan qancha to'lov qilishimiz kerak? Boshlang'ich to'lov Damaznikidan unchalik farq qilmaydi. 31 milyon 768 ming so'm. Hoppa, do'stlar, ana 31 milyon 768 ming so'm oldindan to'lovimiz bo'lsa, bu degani borki 3000 dollar atrofida pulimiz bo'ladigan bo'lsa, keyin do'stlar yana bitta narsa, nomerga qadagani ham pul kerak ekan. Qolganini oy-moy bankga to'lasa bo'laveradi, aka. Xo'p, endi bu ham 3 yilga beriladi. Bu ham 3 yilga beriladi. Shu ham boshqa to'lov qancha endi buni? 2 million 702 ming so'mdan boshlanadi. 2 million 702 ming so'mdan boshlanib, oy-moyga 40 ming so'mdan bu ham tushib boraveradi. Xuddi shunaqa. Oxirgi oy 1 million 571 ming so'm. Oxirgi 3 yilingizda do'stlar, oxirgi oy 1 million 570 ming so'mda tugaydi do'stlar. Agar bir kun to'lalmay qolsangiz do'stlar, 5 ming so'm omalakin foizi bor ekan. Agar masalan bugungi to'lalmay qolgan bo'lsangiz, xijolat bo'lmasangiz bo'laveradi. 5 ming so'm bilan xudo xohlasa ertangi kunga bitta qo'shib yuborasiz, ish bitib ketaveradi. Aka, Gentra'ni birinchi pozitsiyasini aytdingiz. 3-chi pozitsiyasi qanday bo'ladi? Xo'p, u Gentra 3-chi pozitsiyasi boshlanish to'lovi 35%. Ha, 35% to'lovi bor. Chunki uni tan narxi sal ko'proq o'shani hisobiga. Qancha o'zi tan narxi aka? 3-chi pozitsiya mana shu avtomat. Tan narxi 138 million, 126 ming so'm. Ular gazli bo'lib chiqadimi yoki gazsizmi? Yo'q. U benzinli bo'lib chiqadi. Hali ko'pini ko'ryapmiz, hali bozorlarda ko'ryapmiz-da. Shuni ochadigan bo'lsangiz, 4-chi pozitsiya 4-chi paketlini italyansk gaz reditorlariga jo'natadigan, u orqada gazlari bilan turibdi, zavodskoy deyshyapti. Shunga biz ham hozir gazi bilan chiqadimi deb savol beryapmiz. 2020-yilda, xo'p, 2020-yilda o'sha Gentra'ning 2-chi pozitsiyasi zavod tomonidan o'zi gaz bilan chiqqan. Ha, faqat 2020 chiqqan. Do'stlar, 2020 oxirida chiqqan. Oxirlar, oxirgi oylarida shu gazi bilan chiqqan ekan. Hozir chiqqan yo'q. Yo'q, u hech qaysi chiqqan yo'q. Bir aka, Gentra'ni birinchi pozitsiyasi narxlarini tushuntirdik. Endi aka, bizga u birinchi pozitsiya mas'ul bu Tevada luklari bilan. Haligi nima deydi? Abagrev, kandisane, pandisane, bir nima qora rangidan aka bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa. Aka, shunga o'zi narx qancha uni? Va oldindan bank haligi avtokredit qiladigan bo'lsak, qancha to'lov berishimiz kerak? Xo'p. O'zi tan narxi 138 million 126 ming so'm. Qancha? 138 million 126 ming so'm. A, 138 million 126 ming so'm, do'stlar, Gentra'ni 3-chi pozitsiya elegant ashi luklari bor, xudo xolasa, ideali. Xo'p. Xo'p. Keyin boshlang'ich to'lovingiz 60 million 705 ming so'm. 60 million 705 ming so'm oldindan pulimiz bo'lsa, 3 yilga avtokredit to'laveradi. Xo'p, aka, buni bosh to'lovi qancha bo'ladi? Keyin 4 million 377 mingdan boshlanadi. 4 million 377 ming so'mdan boshlanib, do'stlar, oyiga 50 ming 55 mingdan tushib boradi har oyda. Har oyda 50 ming 55 ming so'mdan pastga qarab boradi. Ha, to'g'ri. Xo'p, aka, endi bitta narsada yana mana shu oyiga aytilgan summani bankka to'lab boraveramiz, ha? U 1 yil bo'lgandan keyin, 2 yil bo'lgandan keyin yana oligi ustiga alganda o'zidan o'zi hali pul qo'shilmaydimi? Unaqa narsa yo'qmi? Yo'q, yo'q. Haligi kimdir aytishadi, 60% bo'lib ketdi, 70% bo'lib ketdi. To'g'risi, men o'zim aytamanda, meni fikrim, meni do'stlar, bu bank variantdan ko'ra bank desa ma'qulroqda men uchun. Agar oy-moy pulini beraladigan bo'lsam-da, ashu masal uchun siz hozir 12.7% deyapsiz. A, variantda ashu bitta summani, aytilgan summani to'lash kerak-da, oy-moy bir xil beriladi. Shuning uchun hozir mana do'stlar, bankdagi pastga qarab tushib boradi va oldingi boshidan to'lovsin ham aytayapti. U variantda menga ustunlik tomoni o'z vaqtida to'lasiz do'stlar, bank yaxshi demoqchiman. Cha kamroq bo'lsa foiz. Agar pulingiz hali krupni shunday kelib qoladigan bo'lsa, bitta yuboradigan bo'lsa, aka, foizi ashu oygacha bo'lgani shunday bekilib ketaveradimi? Ana do'stlar, holatlari. Xo'p. Endi aka, oxirgi oy 2 million 545 ming so'mga tushib boradi, o'sha 36-oy. 36-oy 2 million 545 ming so'mda tugaydi desak bo'laveradi, aka. Xo'p, bo'ladi. Bu ham xuddi shunday, ha, haligi agar to'lalmay qoladigan bo'lsa, shu 5 ming, 6 ming, 10 ming so'mgacha kuniga razista qilishi mumkin maksimum, ha, aka. Xo'p, qolgan ma'lumotlarni telefon qilsa, bexijolat ko'tarib o'zi savol javob qilaverasiz. Xo'p, bo'ladi. Endi aka, bu Captiva'ni 5 deyishyapti. Captiva 5 lar chiqyapti. Yo'q, hali chiqmadi. Bu hali chiqqan yo'qmi? Yo'q. Do'stlar, Captiva 5 haqida sizlarga ma'lumot bera olmaymiz. Hozir qaysi chiqyapti Captiva'ni? Captiva emas. Hozir bizda Captiva'ga o'xshab ketadigan Tracker degan mashinamiz bor. Tracker bor. Aka, mana 10X chi, 10X degan narsa chi?
Xudo xolisa uni mart oyiga deyishyapti shekil, endi men to'shingsini bilmayman. Lekin shartnoma hali yo'q. 2022 ni mart oyiga, lekin hali shartnoma qilinmayapti. Agar 12 ham chiqib keladigan bo'lsa, avtokredit ochiladimi, ochilmaydimi mashinaga? Bu mashinaga ham ochiladi. Hamma mashinaga bo'ladi. Ha, do'stlar, O'zbekistonda chiqib kelayotgan mashina borki, aka, hammasiga avtokredit imkoniyatlari bor. Xo'p bo'ladi. Xo'p, do'stlar, shetiga endi bitta dangal ochiq-oydin bitta narsani kiritsak. Damazni bo'yicha asosan do'stlar, biz endi bekki Damaz deb kelganmiz, ha? Xo'p, men o'zimni qiyos olaman hozir. Aka, men o'zim Damaz olmoqchiman. Xo'p, oldindan endi aka qancha pul berib turib naq pulga olmoqchi bo'lsam, 85% ni to'lashim kerak, to'g'rimi? Shu 85% aka qancha bo'ladi? Naqd oladigan bo'lsam. Ha, naq pulga oladigan bo'lsam Damazni. Mana 2021 Mokris Damaz oqidan olaveraylik. Hozir shunisini bilib olaylik-da, oldin. Xo'p. 66 million 576 ming so'm. Ha, 66 million 576 ming so'm pulimiz bo'lsa, oldindan beramiz. Aka, xo'p, qolganini necha oyda chiqadi? Xudo xolasa, Damazli shartnoma noyabr oyiga beriladi, noyabr oxiriga. Ha, do'stlar, 21 noyabrni oxiriga shartnoma qilinyapti, lekin bir oyda ham chiqib ketyapti-da mashinangiz. Ha, bir oyda chiqishi ham mumkin. Noyabr orasida chiqadi. Ha, do'stlar, noyabrgacha berilgan muddat orasida bir oygacha 30 kun atrofida chiqib qolishi ham mumkin. Bu erta chiqishimi endi bu? Ha. Ha, lekin aytilgan suroydan o'tmaydi. Noyabrda oxirigacha boradi xolos. Xo'p, keyin qolgan to'lovini beraveraman sizga. Shunda 78 million 283 ming so'mga tushadi. To'g'ri. Xo'p, aka, 32 million so'm pulim bo'lsa, avtokredit qila olaman, to'g'rimi? 32 million so'm do'stlar pulimiz bo'ladigan bo'lsa, 3 yilga 36 oyga avtokredit imkoniyatlari bor. Aka, men 36 oyga deb turib shartnoma qiladigan bo'lsam siz bilan, menda aka 1 yil уже 11 oy tugab to'lab bo'lgandan keyin 12-chi oyda menda pul bo'lib qoldi. Shuni bitta yovvorishim kerak. Shu qanchaga to'g'ri keladi aka? Pashti 1 yilning hisobiga bo'layapti-da. Masalan deylik, Damazingiz 3 yilga, xo'p, masalan 107 million so'mga aylanayotgan bo'lsa, xo'p, 3 yilga do'stlar 107 million so'mga aylanayotgan bo'lsa, 78 million 283 ming so'mlik Damaz, xo'p, o'sha masalan 2 yilda 100 millionga aylanadi. 1 yilda 93 millionga aylanadi. Ha, do'stlar, 1 yilda 93 million so'mga aylanar ekan. Ana, holatini ko'ryapsizlarmi? Xo'p, endi shunda qancha to'lay berayotgan bo'lishimiz mumkin? 93 millionni pashti 5 million 1 yilga ustiga minayotgan bo'lar ekan-da, 7 million. 7 million. 7 million bilanmi? 7 million atrofida do'stlar, ustiga 1 yilga minayotgan foizi bo'lar ekan. Lekin oy-moyiga, xo'p, 2 million qanchadan boshlanib, 1 million qanchada tugaydi, to'g'rimi? Yo'q, u masalan, ha, shunaqa. Xuddi shunaqa boshlanadi. Masalan, 3 yilga shartnoma bo'ladigan bo'lsa, o'sha holatda ketadi. Agar pul qoladigan bo'lsa, yovorsak bo'laveradi. Ash qaysi oyda tugatgan bo'lsak. Xo'p, bo'ladi do'stlar. Endi aka, bo'lmasam Malibu yoki bo'lmasam Trekkerda aka bir oldingi bor. O'zi narxi qanchayu va unga oldindan qancha to'lov qilishimiz kerak, shuni ham bir tushuntirib bersangiz. Endi do'stlar, imkon qadar taqdim etaveramiz turchun orasida. Xo'p. Malibu dedingiz? Aha. Bir daqiqa. Malibu endi Impala da, xalq tilida. Xalq tilida Bir daqiqa. O'zi vali Malibu 2 deb qo'yishyapti. Do'stlar, shu Malibu haqidagi hozir oldingi to'lov qancha? O'zi narxi qancha o'zi Malibu'da va necha oyda chiqadi do'stlar? Unda hozir bizni Amerika, Janubiy Koreya do'stlar, Rossiya, Ukraina hamma joydan ko'ryapti. Akalar bor, misol uchun Malibu minaman deb yoki bo'lmasam Impala shu ikkinchi paysalarda minaman deganlar uchun aka, qancha o'zi narxi Malibu'da? Yaxshi, yangi chiqqan mo qorasi bor-ku. Malibu Turbo. Malibu Turbo do'stlar. Xo'p. O'zining tan narxi 369 million. 369 million so'm o'zining tan narxi. Naqd pul bo'ladigan bo'lsa, shuni bersak, bitta nomer qadamimizda chiqib ketaveramiz. Bo'ldi. Mashina nomingizga o'tib ketaverasiz, raz chetda o'zida. Gap yo'q. Endi gapiraveringiz. Kreditga bo'ladigan bo'lsa? Kreditga bo'ladigan bo'lsa? Boshlang'ich to'lovingiz 40%, Malibu'larda 40%. Ha, do'stlar, Malibu'larga 40% ekan boshlang'ich to'lov. Qancha bo'ladi bu 40%? 178 million 737 ming so'm boshlang'ich to'lovingiz. Ha. 148 million 178 million. Ha, 178 million do'stlar 40% ga kirar ekan. O'sha oldindan pulimiz bo'ladigan bo'lsa, bu ham 3 yilga, ha, bu avtokredit bo'laveradi. To'g'ri. Yaxshi, aka, bu Malibu'ni o'zi qanchada chiqadi hozir misol uchun biz kelib turib, naqd pulimiz bor, sizlarni olishimiz kerak. Qanchaga shartnoma? Qarang, qanchada chiqishi 1 oyda chiqyapti, xudo xolisa. Ha, Malibu'lar do'stlar 1 oyda chiqaveradi, xudo xolisa. Shartnoma 1 oyga beriladi. Ha, shartnoma 1 oyga. Lekin 10 kun, 15 kunda ham chiqib qoladi. Orasida shunaqa, 1 oy orasida chiqib keladi. Ha, do'stlar, 1 oy atrofida Malibu zavoddan sizga shunday nomingizga chiqib keladi. Bitta nomerga qadar turib ketaverasiz, baqa naqd pulni berib turib. Oldindan aka 85% to'lashimiz kerakmi? Agar naqdga oladigan bo'lsangiz? Ha, shunaqa. Shu 85% qancha bo'ladi o'zi? Hozir bir
Yani oldundan başka 85 faiz 313 million. Ha 313 million oldundan to'lab qo'ysak, qolganini do'stlar, mashina chiqqandan keyin, mana shu o'z ko'rgandan kal tushab turib, qolganini beraverasizlar. Xo'p, bu o'zi oyma-oyiga qanchadan to'g'ri keladi aka? Qarang, agar kreditga olinadigan bo'lsa, xo'p, avto kredit bo'ladigan bo'lsa, 10 million 797 ming so'mdan boshlanadi. Ha, 10 million 797 ming so'mdan oyiga do'stlar. 3 yil 36 oyga hisoblanyaptimi hozir? Har bir xilda tashlanmaganda, bu ham kamayib ketishi. Ha, bu ham kamayib ketadi pastga qarab. Qanchadan endi oyiga kamayishi? Oyiga 150 mingdan pastga kamayadi. Ha, do'stlar, oyiga 150 ming so'mdan pastga qarab ketaveradi 36 oy davomida. Agar oxirgi oy уже 6 million 278 ming so'mga tushib qoladi. Ha, do'stlar, уже 30-oy, 36-oylarda do'stlar, уже 6 million so'm atrofida pastga qarab ketib qolar ekan уже xudo xolasa. Endi aka, bunday narsada bu 36 oyga deyapsiz. Biz 12 oyda yuborsagan bo'laveradimi? Ha, to'g'ri. 1 yilga olaman deydigan bo'lsak ham, 2 yilga, 1.5 yilga bo'lsa ham bo'laveradi xudo xolasa. Necha oyga desa, osha 36 oygacha bo'lgan muddatga kelishilaveradi. Xo'p bo'ladi. Akalar, endi shu bilan videorolikimizni tugatamiz bo'laveradi. Sababi barcha savollarga javob oldik degan umiddamiz. Lekin do'stlar, agar mototsikllar, skuterlarga qiziqadigan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, avtosalonda do'stlar hozir bor ekan. Shuni ham sizlarga narxlarini hozir sizlarga taqdim etamiz. Albatta kanalga obuna bo'lib, do'stlaringizga paylashsa qilib, bittadan like bosishingizni aytmoqchiman chiqmasin. Bo'lmasa skuterni oldingizga do'stlar yo'l olaveramiz. Mana bo'lmasa sizlarga antikvardan taqdim etamiz. Hamisha vatandoshlar, xudo xolasa bitta velosiped to'nmaga, uni yoqib qaraganim do'stlar, ikki kishi ham bemalolsa nima dedilar? Narxi qulay bo'ldi, narxi. Narxi ham do'stlar, buni ko'ryapsizlar. 10 million 200 ming so'm xolos aka. Men qolganini ham aytmoqchi bo'lib. Gap yo'q. Aka, bu to'kki yuradimi bu? To'kki yuradi aka. Mana bu to'kki yurar ekan, xudo xolasa. Endi mana bu yerda turgan ma'lumotlargacha bizcha qishloqroqmizda uncha tushunmaymiz aka. Shuning uchun mana bu narsalar nima 800 watt deyapti. 800 watt motor aka, 50 km chas va chas. Soatiga 50 km yuradi. Bu degani 50 kesgada, 100 gacha tezlashib ketmaydi. Bo'ldi, tushundim. O'zini kilosi 150 kilo. Ha, 150 kilo. Aha. 60 km'dan 90 km yuradi bitta polni zapravka bilan. Ha. Bitta polni zapravka bilan 60-90 km. Agar danli yo'l bo'ladigan bo'lsa 90 yuraveradi. Agar qishloq sharoitida bo'ladigan bo'lsa 60 yuradi degani. O'zi bu necha soatda to'ladi? Ammo uni sizda to'g'risi ma'lumot yo'q. Xo'p, do'stlar, u haqida lekin qanchada to'lanadi? 220 mi yoki 380 mi? 220. Ha, do'stlar, 220 da to'ladi, xudo xolasa. Borki, haligi elektromobillar 4 soat, 6 soatda to'layotgan, bu hech bo'lmasa 2 soat atrofida to'ladi, to'g'rimi? Kech payshini suqib qo'y, telefonni yoniga. Senga uyquni berilaveradi. Xo'p, bu naqd pulga sotiladimi yo'q? Naqd pulga, buni kredit yo'q. Kredit bermayapsizlar bularga. Ha, do'stlar, naqd pulga sotilar ekan. Bu aytilgan sena, buni 200 ming so'mni o'zini ham kamaytirish imkoniyati yo'q. Do'stlar, albatta ekranda nomerlarga telefon qilib, avto kredit bo'yicha ma'lumotlarni va do'stlar, ushbu sutka avtomobilning muravayimizni, nima mototsiklingizni ham do'stlar, ma'lumotni olishlaringiz mumkin. Do'stlaringizga albatta podpis taqish sizlardan chiqmasin. Do'stlar, barchalaringizga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kanalga obuna bo'ling. Do'stlar, hech qachon pushaymaysiz. Bo'lmasa videorolikimizni do'stlar, tamomladik. Keyingi videorolikimizda ko'rishguncha, xayr.